Prezident xalq qabulxonalari tomonidan joylarda sektor rahbarlarining sayyor qabullari tashkil etilayotgani odamlarning hayotiy muammolarini hal etishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Qashqadaryodan tayyorlangan lavhada ayni mavzu xususida so'z boradi. Qashqadaryo viloyatida prezident xalq qabulxonasi va sektor rahbarlari tomonidan o'tkazilayotgan sayyor qabullar aholini qiynayotgan muammolarni hal etish, og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash hamda hududlar obodligi bilan bog'liq ko'plab murojaatlarga amaliy yechim topishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Birinchi sektor rahbarining bu galgi sayyor qabuli viloyat markazidan 90 km, Nishon tumani markazidan 50 km uzoqlikda chegara hududda joylashgan Marjon shaharchasida bo'lib o'tdi. Unda qariyb 100 ga yaqin fuqaro qatnashib, ularning 50 dan ziyod murojaati qabul qilindi. 18 nafar fuqaroning muammosi shu yerning o'zida hal etildi. 16 nafar murojaatchiga esa huquqiy tushuntirishlar berildi. 17 ta murojaat qo'shimcha o'rganish uchun mutasaddi tashkilotlar zimmasiga yuklatildi va ijrosi nazoratga olindi. Murojaatlarning aksariyati ishga joylashish, uy-joy ta'miri, tibbiy yordam, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish, kredit olish bilan bog'liq masalalardir. Do'stlik mahallasidagi noturar joyda istiqomat qiluvchi 4 nafar ayol katta umidlar bilan sayyor qabulga kelishdi. Yashayotgan manzillarda shart-sharoit talabga javob bermasligi, eshik, gaz plita yo'qligini aytib yordam so'rashdi. Shu joyning o'zida masala ko'rib chiqilib, noturar joy shahar hokimiyati balansiga o'tkazilib, turar joyga aylantiriladigan va zarur sharoitlar yaratib beriladigan bo'ldi. Noturar joyda 6 ta oila yashaymiz. Muammomizni aytdik, ular bizaga hokimiyat balansiga o'tkazib, gazlashtirib, sharoit qilib beramiz deb va'da berishdi. Biz bugun juda ham xursand bo'ldik. Biz endi xudo xohlasa qish mavsumini bexavotir, xotirjam o'tkazamiz. Shu sayyor qabullarni tashkil qilgan muhtaram rahmat. Sayyor qabul davomida 15 nafar xotin-qizga subsidiya asosida zamonaviy tikuv mashinalari topshirildi. Jumladan Talimarjon shaharchasida yashovchi Barno Ro'ziboyevaning ham niyatlari ro'yobga chiqdi. Unga ham o'zini o'zi band qilib daromad topish uchun tikuv mashinasi berildi. Bir nafar farzandim bor. Turmush o'rtog'im yollanma ishchi bo'lib ishlaydilar. Men shu paytgacha ishsizdim. Uyda diski tikuv mashinasida tikar edim, lekin havasim kelardi zamonaviy tikish mashinalari. Prezidentimizni yordamlari bilan subsidiya orqali yangi tikish mashina berishdi. Bundan juda ham xursandman. Yangi zamonaviy tikish mashinada mahallamiz ayollarga kiyimlar tikib, daromad topishga harakat qilaman. Qarshi shahrida bo'lib o'tgan sud huquqni muhofaza qiluvchi va nazorat organlarining sayyor qabulida 35 dan ortiq murojaat o'rganildi. Qarshi tumani Shodlik mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Mannon Esonov fermer xo'jaligining rahbari ekanligini aytib, qo'shilgan qiymat solig'idan ortiqcha bo'lgan to'lov summasini qaytarib berishni so'rab, 4-chi sektor rahbariyatiga murojaat qildi. Bu masala qisqa muddatda o'rganilib, ijobiy hal qilib beriladigan bo'ldi. Sayyor qabul davomida prokuratura, ichki ishlar, sud organlari mas'ullariga kelib tushgan murojaatlar asosida aliment undirishga oid 5 ta da'vo qanoatlantirilib, ijroga qaratildi. Murojaatchilarning 10 nafari doimiy ish bilan ta'minlandi. 5 nafari kasb-hunar o'rganish uchun o'quv kurslariga joylashtirildi. 10 nafar murojaatchiga huquqiy tushuntirishlar berildi. Qo'shimcha muddat talab etadigan ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash, oqova suv keltirish, maktab va bog'cha qurish, ishga tiklash kabi masalalarni o'rganib, hal qilish choralarini ko'rish bo'yicha mutasaddi tashkilotlarga aniq muddatli topshiriqlar berildi va ijrosi nazoratga olindi.